Hozirgi kunda hammada tez-tez shamollash, allergik rinitlar yoki bo'lmasam virusli kasalliklar juda ham ko'p. Shuning uchun ham, qizlar, mana shu uchta mahsulot tavsiya qilaman. Hozir klientimga ham shu mahsulotlarni Yandeksdan chiqaraman. Bular nimalar? Laktoferra. Laktoferrani tarkibida oqsil bor, organizm oqsil bilan to'yintiradi va laktoferin va immunoglobulin bor. Laktoferin bu immunitetni mustahkamlaydi va organizm oqsil bilan to'yintiradi va gemoglobinni ham ko'taradi va immunoglobulin esa o'sha immunitetni mustahkamlashga, viruslarga qarshiliklarni oshirishga yordam beradi. Biodron esa qonni virus, bakteriya va allergenlardan tozalaydi, qonni suyultiradi va viruslarga qarshi chidamligimizni oshirib beradi bu ham. Metabiotik shamollagan paytda, bilasizlar, ichaklarimizda foydali bakteriya kamayib ketganligi uchun ham shamollaymiz. Ichakni foydali bakteriya bilan tiklaydi. Shuni hisobiga sizda sog'lom immunitet hosil bo'ladi. Har doim qaysi klientimda shamollash bo'lsa, mana shu uchta mahsulot bilan immunitet ko'tarib olamiz, qizlar.